Mani obunachilarim uchun zo'r taklif. Hozir man sizlarga bitta склад ga kelganman. Orient zavod kafelini 60 ga 60 размер ini 55 ming so'mdan topib qo'ydim. Ulgurib qolinglar. Mana hozir man sizlarga рисунка larni ko'rsataman. Qaranglar. Ikki xil рисунка da bo'ladi. Hozir shularda turibdi. Faqat buni tugatishga sotishyapti 55 ming so'mdan. Xudo xohlasa, buni количество si bor, объем bor. U yoq bu yoq 6000 kvadrat atrofida объем bor deyishyapti. Xuddi shu narxda 55 ming so'mdan qilib berishar ekan. Ulgurib qolinglar. Man pastda nomerlar qoldiraman. Рисунка larni hozir man sizlarga bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Mana ko'ryapsizlar, бежевый, usti глянцевый bo'ladi, 60 ga 60. Bu birinchisi. Mana ikkinchisi bor. Ikkinchisini tomiri почти uncha bilinmayapti. Bu ham глянцевый bo'ladi usti, bu ham 60 ga 60, bir xil. U yoq bu yoq shu ikkalasi 6000 kvadrat atrofida deyishyapti. Shu pastda nomer qoldiraman, shu odamlarga telefon qilib bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ayniqsa bu kafelni qurilish qilayotganlarga, ayniqsa дом qilayotganlarga, katta katta obyektlar bilan ishlayotganlarga zo'r taklif bo'ladi. 55 ming so'mdan katta объем da oladiganlar bor-ku, shunaqa telefon qilib bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ulgurib qolinglar. Kuzatishda davom etinglar.